Sindor qachondan beri Telegram yangilanish chiqarmayapti? Avgustda qolib ketgan. Voy. Yangisini chiqarasiz. Уже avgustda qolib ketdikmi biz? Ay yo'q, hozir buni to'g'rilaymiz. Xo'p, bolalar, Telegram yangilandi. Juda ham ko'p yangiliklar qo'shildi. Bu yangilanishlarni hozir sizlarga videoda ko'rsataman. Lekin sizlarga premium obunasi kerak bo'lishi aniq. Shuning uchun premiumni qayerdan olishni bilasizlar? Sindor Premium servisi har doim tez, ishonchli va 100% kafolat bor akkauntinglar degan ma'lumotlarga teginilmaydi. Xullas, ishonchli odamga topsanglar, arzoniga qiziqib, ma'lumotlarni o'g'irlatib qo'ymanglar. Biz esa doimgidek boshladik. Video mavzusi qiziq bo'lsa, like bosinglar, menga obuna bo'linglar va biz doimgidek boshladik. Bolalar, agar sizlarga sifatli nakrutka xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, PRM4U saytini tavsiya qilaman. Ushbu saytda 70 dan ortiq saytlarga nakrutka qilish, ko'paytirish, yulduzcha, obuna, ko'rishlar, xullas hamma narsa bor. Kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Kirib o'zingizlarga obunachi, ko'rishlar, like, baholar, yuklab olishlar, hamma narsani ko'paytirib olishingiz mumkin. Shunday ekan, hoziroq pastdagi havola orqali o'tib foydalanib ko'ringlar. PRM4U sayti ishonchli, tezkor va qulay. Hisobni to'ldirishga keladigan bo'lsak, bu juda ham oson. Payer yordamida yoki bundan tashqari ko'plab usullar yordamida bemalol hisobinglarni to'ldirib olishingiz mumkin. Shunday ekan, hoziroq kirib PRM4U saytiga ro'yxatdan o'ting. Aytgancha, pastdagi havola orqali o'tsangiz, sizga turli xil bonuslar ham qilib berishadi. Xo'p, Telegramni avgustdagi yangilanishda eng muhim yangilanish bu Stars reaksiyalari edi. Stars reaksiyalari bu aytganimdek o'sha kanallarga pullik obuna Stars reaksiyalari yordamida kanal egalari pul ishlashi mumkin edi va bu narsani biz bilib olganmiz videoda. Videoni agar ko'rmagan bo'lsangiz, mana shu burchaklarda chiqyapti. O'sha оповещениyadan o'tib bemalol kirib ko'rib olishingiz mumkin. Ushbu yangilanishdan keyin bizda 6-sentyabrda keyingi yangilanish bo'ldi va bu yangilanishda yulduzli yutuqli o'yinlar va boshqalar taqdim etildi. Ya'ni endilikda siz kanalingizda nafaqat Telegram Premium, balki Stars giveaway'larni o'tkazishingiz va kanalingizga ovozlar to'plab olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi esa Telegram brauzer uchun Instant View funksiyasi, ya'ni siz maqolalarni oddiy ko'rinishda hech qanaqa chalg'imasdan o'qib olishingiz mumkin bo'ladi. Va bundan tashqari ushbu versiyada botlarga juda ham katta yangilanish kelib, ilovalarning silliqligi yanada oshirildi. Va aynan shu oyda Telegram Premium obunachilari soni 10 milliondan oshganini Telegram xabar qildi. Shu bilan yangilanish tugadi. Keyin esa oktyabrda hadyalar, tasdiqlash platformasi va boshqalar kabi yangilanish ommaga taqdim etildi. Ya'ni Telegram foydalanuvchilari endi bir-birlariga mana bunday sovg'alar yuborish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ushbu sovg'alarni ko'rib turganingizdek cheklangan va doimiy hammaga beriladigan sovg'a turlari mavjud bo'ldi. Cheklangan sovg'alar esa juda ham zo'r biznes bo'ldi. Sovg'alarni yuborish uchun shunchaki profilni ochib, sovg'a yuborish bo'limini ochib, sovg'ani tanlashingiz va mana bu yerda o'zingizning profilingizni ko'rsatish, izohlaringizni yozishingiz va hamda eng oxirida pastda Stars to'lov amalga oshirib sovg'ani yuborishingiz mumkin. Keyingisi tasdiqlash platformasi. Endi bizneslar yoki turli xil saytlar tasdiqlash kodlarini Telegram orqali yuborishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni siz qaysidir platformadan ro'yxatdan o'tayotganingizda sizga SMS kod keladigan bo'lsa, xuddi o'sha SMS kodni Telegramga yo'naltirishingiz va aynan biznes egalari ushbu yo'naltirish orqali ko'plab SMS ga ketadigan pullarni tejab qolishi mumkin. Aynan shu juda ham ko'pchilikka foydasi tegdi, lekin ko'pchilik hali bu narsani foydalanishni tushunmayapti. Keyingisi esa yaxshilangan shikoyat qilish bo'limi bo'lib, shikoyat qilishga Telegram juda ham katta e'tibor berishni boshladi. Bundan tashqari iOS uchun mana bunday yangilangan video chatlar, Android uchun OBS Studiodan mana bunaqa stream uzatish imkoniyati va keyingisi Telegram Premiumni sovg'a qilishda izoh qo'shish imkoniyati ham qo'shildi. Ya'ni Telegram sovg'alarga juda katta e'tibor bera boshladi. Keyingi versiyada bizda yaxshilangan videolar kutib oldi. Endi Telegramdagi videolarni sifatini tanlash imkoniyati qo'shildi. Ya'ni siz ko'rmoqchi bo'lgan videoingizni har qanday sifatini tanlab olib, bemalol uni o'zingizga qulay sifat va hajmda ko'rishingiz mumkin. Millionlab kuzatuvchilarga ega bo'lgan kanallar uchun bu juda ham qulay funksiya bo'ldi. Shunchaki videoni yuborishadi va optimizatsiya qilinadi hamda kerakli bo'lgan sifatlar kuzatuvchiga taqdim etiladi. Va shular bilan birga mana bunday ekranga bosib turgan holatda videoning tezligini boshqarish imkoniyati ham qo'shildi. Bu shaxsan menga juda ham katta qulaylik bo'ldi desam bo'ladi.
Va bundan tashqari odamlarning hayotini osonlashtirish uchun yuborib bo'lingan oddiy xabarga media fayl qo'shish imkoniyati taqdim etildi. Shaxsan men uchun bu juda ham qulay narsa bo'ldi. Shunchaki xabarni ustiga bosib o'zgartirib, mana bunday video yoki rasm tanlab qo'yish oson. Kim uni o'chirib, o'rniga boshqa narsa yuborgandan ko'ra. Va bu bilan birga odamlarning xavfsizligini o'ylagan holatda oxirgi o'zgartirish vaqti ham ko'rsatiladigan bo'ldi. Avvallari odamlar xabarni qachon o'zgartirib qo'yganini aniq bilib bo'lmasdi. Hozir bu juda ham yaxshi narsa bo'ldi deb o'ylayman. Keyingisi mana bu ko'rinishdagi suhbatga xos hashtag bo'lib, hashtaglar yangilangandan keyin bironta hashtagning ustiga bossangiz, butun bir chatlaringiz orasida va global bo'yicha sizga aynan shu hashtagdagi xabarlar chiqib kelardi. Mana shu usulda hashtagdan foydalansangiz esa sizga aynan kanaldagi xabarlar chiqib keladi. Keyingisi esa botlarda Telegram reklamalar haqida video qilishimni xohlasangiz, videoga 500 ta like yig'ilishini kutaman. Va like'larni esga olganim uchun kanallardagi reaksiyalar sonining aniq ko'rsatkichlari ham Telegramga qo'shilgan. Bundan keyingi yangilanishimiz esa mini ilovalar uchun to'liq ekran rejimi, botlar sovg'a berish imkoniyati, bosh ekranga widget yorlig'ini qo'shish. Ya'ni bu yangilanish to'liq mini ilovalarga qaratildi. Mini ilovalar 2.0 deb nomlangan ushbu yangilanishda Telegram mini ilovalarga to'liq ekran rejimida ishlash imkoniyatini berdi. Bu esa Telegram ilovasining ichida o'yinlar va boshqa ilovalarning rivojlanishiga juda ham katta hissa qo'shdi. Qurilma harakati trackingi funksiyasi esa, qisqa qilib aytganda giroskop funksiyasi esa Telegram orqali turli xil mana bunday o'yinlarni telefonni qimirlatgan holatda o'ynash imkoniyatini berdi. Bosh ekran yorlig'i funksiyasi esa siz Telegram botda sevib o'ynaydigan o'yinlarga to'g'ridan to'g'ri o'tuvchi ikonka yaratish imkoniyatini yaratdi. Geolokatsiyaga imkoniyatni ochish esa bu sizga turli xil ob-havo va shu kabi bo'lgan dasturlarni foydalanish imkoniyatini yana qulaylashtirdi. Ilovalardan turli xil rag'batlantirish sifatida esa mana bunday ilovalardan sovg'a olish imkoniyati ham qo'shildi. Bundan tashqari ilovalardan, ya'ni Telegram botlar orqali siz o'z statusingizni belgilab qo'yish imkoniyatiga ham ega bo'ldingiz. Bundan tashqari ilovalar reklamalariga katta yordam beruvchi, ilovadan chiqmasdan bevosita reklamalar, ya'ni media fayllarni boshqalarga ulashish imkoniyati ham qo'shildi. Bundan tashqari ilovalar butun boshli fayl yaratish imkoniyatiga ham ega bo'lishdi. Xullas, dasturchilarning oshig'i olchish keldi desa ham bo'ladi. Va bundan tashqari Telegram botlardagi dasturlarga Stars orqali pullik obunalarga ulanish integratsiya qilindi. Endi ular alohida to'lov tizimi bilan shug'ullanib o'tirishmaydi. Va yetmaganiga mana bunday zagruzka uchun alohida ikonga ko'rinish tanlab qo'yish imkoniyati ham qo'shildi. Shunday qilib, botlar 2.0 yangilanishimiz nihoyasiga yetdi. Dekabrda bo'lgan yangilanishga esa mana bu yerda hamkorlik dasturlari qo'shildi. Ya'ni siz bironta dasturga hamkorlik dasturi orqali odam taklif qilsangiz va ular Stars yordamida dastur ichida nimadir sotib olsa, ularning ishlatgan Starsning foizlari sizga kelib tushadigan bo'ldi. Xullas, takomillashgan ochiqcha referral tizimi hisoblanadi bu. Hikoyalar kollajlari, AI yordamida stiker qidirish, ya'ni stiker qidirish yanada takomillashtirildi. Endi ommaviy stiker paklardagi stikerlarni shunchaki qanaqadir kalit so'z yordamida qidirishimiz mumkin. Masalan, yangi yil deb qidirsak bizga mana bunaqa natijalar chiqib keladigan bo'ldi. Va bundan tashqari media fayllar ustidagi taglavhalar, ya'ni siz rasm jo'natishda uning tepasiga o'zingizga kerakli tekstni yoza olishingiz mumkin bo'ldi. Yanvardagi yangilanishimizda esa to'planadigan sovg'alar, bu limited, ya'ni cheklangan sovg'alarni endi siz NFT ko'rinishida ishlatishingiz kerak bo'ladi va bu katta biznesga sabab bo'ldi. Va shunday qilib bugungi videomiz mana shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Telegram haqida barcha yangiliklarni esa keyingi videolarimizda chiqaramiz. Eng qiziqlari oldinda. Agarda sizga ma'lumotlar doimiy qiziq bo'ladigan bo'lsa, meni Telegram kanalimga, ya'ni Tigrafuz yoki Grafuz kanaliga obuna bo'lib qo'yishni tavsiya etaman. Shunday ekan, agarda premium obunasi kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Sendor Premiumga murojaat qilaverasizlar. Sizlar bilan doimgidek Sendoriz bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Yana yo'q bo'lib ketmasligim uchun menga like va obuna bilan qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman. Siz bilan Sendoriz bo'ldi.